Так, bo'ldi, mana next 3-imizda tayyor bo'ldi. 10 kun deganda mashina chiqdi. Orqa 222 Mercedes dizayni stop faralar qo'yilgan. Chexol, koreyski bo'liklar, podsvetkalari bilan. Mercedes parda. Salon освещения plus aquaprint. Matovi yangi chiqqan dizaynni aksiya qilib beramiz. Xudo xolasa hamma qoladi. Yangicha dizayn bu. Deflektor yonadigan. Ko'rsatamiz qanaqa yonishini. Faqat yorug' bo'lganida yaxshi ko'rinmaydi. Так, monitor, Mercedes bar, joystick'lar hammasi ishlaydi. Mercedes rul ustiga qilingan. Rul ham bu har bitta knopkasi ishlaydi. Mana ovoz baland, past bo'ldi. Bo'lsa pauza bo'ladi. Так, USB ustunlikni qilib beramiz mana bu bosh joyiga. Salon освещения qilingan. Так, arkali aksiya bo'yicha o'sha narx qo'ydirdik, 600 ming so'm. Video registrator yaxshi ekan, yoqdi menga, bugun haydab ko'rdim. Udobstvolari yaxshi. Ham arzonroq. 75000 antiradarni stop qilingan. Salon освещения podsvetkachalari bilan. Oldiga. Bunga ham diska balon 205 kg bo'ldi. Nexon 7000 Mercedes dizayn diska qo'yildi. 222 fara. Так, тумака, тумакаларга бу данныйга ўйланди, тумакасига леп қўйилди. Бу ёрда Xenon Samurai 500.